hamımızda ham ruhumuz kuş kabı cismimizden uçup gitti. Ben hiç Ustamaki isimden çıkmaydı. Horazm'da Valide-i Muhteremesinin tavalludu da okuyam ben. Ağabeyde halk artisti unvanıge sazavar buluşu da Valide-i Muhteremelerine hizmetleri cüdeku. Bir adam etken egen nega ayollardan mutafakkirler, büyükler çıkmaydı dese ayollar büyüklerini yaratadı degen egen. Dünyada şundey uluğ bir sima var kim? Bu sima aldı da biz hemimizden bir ömürge karzormuz. Bu sima ona. Ona farzandiga qalb beradi, sevgi isor qiladi. Agar biror narsa bo'lsa balogardan ona. 9 oy bizni ko'tarib, 2 yil ofshlab, kasal bo'lsak shifokor, yiqilsak madadkor bo'lgan bu ona hisoblanadi. Qaysi yoshga bormaylik, o kirilgan akalar. Hammamiz ona tuqqan. Osmondan sangullab tushganimiz yo'q, yerdan qo'ziqorinday chiqqanimiz yo'q. Osmondan bitta yulduz uchsa, aytilganki kimdir qazo qildi der ekan. Agar o'sha uchgan yulduz kimdir onasi bo'lsa, nega osmon qulab tushmaydi deydi. Bu onalarni yuksaklikka ko'tarib aytgan so'zi. Kaniydi ona tabiat kuledan kilsa abadi etosu seni umrini razidim ona can ilacı bulsa senga qo'shib bersa mening umrimni bir kechalik Allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam ko'chirsam qalblarni qalblarga kuchun qarzim üzülmesten kalır şunda ha. Ona mavada bulsaydım zor haykel taraş senge yüreğimden yasardım haykel. Ya agar bulsaydım muy kalem nakkaş suratin çizerdim berib min sayqal ona oralab qolibdi sochlaringga oq ol meni sochlarim qoralarini tishlaring tushibdi xursinma biroq ol meni tishlarim saralarini xiralashib qolmish ko'zlaringda nur ko'zlarim nurini olgin onajon roziman xizmating qilsam bir umr yuragim qurini olgin onajon onajon qayvirin olayin tilga men uchun chekmading ni zahmatlar dilingdan qayvirin ko'chiray dilga
Menge sarflading ninni fursatlar. Oltinga teng edi har daqiqasi. Mana ona, meni tashvishimdan sochlaringda oq, sevinchu istirob barcha barchasi senga azor bergan. Bedorlik charchoq ko'zingdan uyquni olgan kechalar, rohatini buzgan sho'x beboshligim, qalbing oliy janob ekan bunchalar, ko'zingni quvnatgan olov yoshligim, bularni hammasi bular hammasi qalbing harorati emasmi ona? Shularni hammasi, shular hammasi umringni zahmati emasmi ona? O'zing yemading, yedirding menga. O'zing kiymading, menga kiydirding. Gavhari shamchiroq tuyuldim senga. Go'yo atrofimda aylanib yurding. Muqaddas insonsan, ona. Ulug' insonsan. Aslida insonni yaratgan ona. Zamonga murabbiy, zamonga jonsan. Olamga nuru ziyo taratgan ona. Rahmet.